بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasuli Akram Muhammad Mustafa'ga salovat va salomlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alloh subhanahu va taolo başımızda soyabon bo'lib turgan 12 oyni sultoni bo'lgan muborak Ramazon oyini xayrli, barakotli bo'lishini nasib etsin. Bu oyni kunduzlarini ro'zasini tutib, gunohlarimizni mag'firat bo'lishiga erishishimizda Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Bu mübarek ayının keçelerini taravih namazlarında bedar otkazıp, yana ko'p bir acir sevaplarını alışımızda Allah Ta'ala'nın özü medatkar bolsun. Şu bilen birge bu mübarek ayının berekatlerinden yana biri, bugünkü hoşçakalın marifi sohbetlerini buluşu, dinimiz, şeriatımız, Kur'an'ımız, diyanetimizin yana ham chuqurroq o'rganib borish harakatimiz bo'ladi. Alloh taolo bu harakatimizga ham barakot bo'lgan bo'lsin, bergan bo'lsin. Bu yilgi Ramazon oyida Allohning zikri ila qalblar orom topar degan mavzuda turkum suhbatlarini o'tkazmoqdamiz. Bugungi suhbatimiz avvaldan boshlab kelgan suhbatlarning davomi bo'ladi. Avvalda farz, vacib, sünnet ibadetlerini mükemmel ravishda o'rniga qo'ygandan keyin Alloh taologa yana ham yaqinroq bo'lish niyatida nafil ibodatlarga o'tib, zikrni o'ziga kasb qilish nihoyatda fazilli ish ekanligi, zikrning ta'rifi, undan ko'zlangan maqsad qalbni poklash ekanligi, qalbni doim Alloh taologa bog'lab turish ekanligi va shunga o'xshagan ko'pgina o'zimiz uchun kerakli bo'lgan suhbatlarni qildik. Bugun esa zikrni o'zi haqida so'z yuritamiz. Mashoyixlarimiz zikrni o'zi haqida so'z yuritar ekan, zikr xafi va jahri bo'lishi to'g'risida kelishganlar. Ya'ni zikrni ado etmoqchi bo'lgan inson ikki turdan birini tanlash ixtiyorida. Buni tanlashni tariqatlarni mashoyixlari yo'lga qo'yishgan. Kim qaysi tariqatga kirsa, o'sha tariqatni uslubida zikr qiladi. Zikrni xafi degani maxfi degani. Ya'niki ovozini chiqarmasdan ichida zikr qilish bo'ladi. Jahri degani oshkora zikr qilish. Zikr lafzlarini talaffuz qiladi, ovozini chiqaradi, o'zi ham eshitadi, o'zgalar ham eshitadi. Bizning diyorimizda keng tarqalgan tariqat Naqshbandiya tariqatida zikrning maxfiy turini tanlangan. Bu tariqatdagi zikr hammasi maxfiy bo'ladi. Ya'niki zokir zikr qilayotganda ovozini chiqarmasdan qalbi bilan ichida zikrni labiq so'zlarini o'tkazadi va shu bilan zikr qiladi. Boshqa tariqatlarda jahri zikrni ixtiyor qilishgan Alloh lafzi jalolasini aytadimi, la ilaha illallohni aytadimi, yana boshqa zikrlarni aytadimi? Ular o'zi ham eshittirib,
o'zgalari ham gahim eshittirib zikr qilishadi. Ba'zi bir holatlarda zikrga turli xatti-harakatlarni qo'shish holatlari ham bor. Maxfiy zikrda u yo'q. Maxfiy zikrda zokir tahoratli bo'lib, qiblaga qarab yaxshilab o'tirib, ilozi bo'lsa namozda o'tirgandek o'tirib, boshini egib, butun e'tiborini bir joyga to'plab, qalbini qanday turganidan voqif bo'lib, keyin o'sha qiladigan zikrini lafzlarini tili bilan, dili bilan, qalbi bilan takrorlaydi. Jahriy zikr qiladiganlar esa ana shu aytilayotgan talaffuzni ovoz chiqarib qilishadi. Ba'zi holatlarga o'sha ovoz chiqarishga turli harakatlarni ham qo'shadigan holatlari bor. Ba'zi holatlarda ana shu harakatlar haddidan oshib ketish darajasiga yetish ham mulohaza qilinadi. Ba'zi bir nodir nimalarda hattoki o'sha o'zini u yoq bu yoqqa urish holatlari bor. O'ziga igna yoki bir narsalarni sanchish holatlari bor. Bular albatta sunnatga to'g'ri kelmaydigan harakatlar hisoblanadi. Ko'pchilik buni qo'llamaydi. Har bir tariqatni o'sha tariqatni asoschisi shayx, misol uchun shayx Bahovuddin Naqshbanddan boshlab Rasul akram alayhisolatu vasallamga yetadigan silsilasi bor. Ana o'sha silsila asosida bo'lsa haridaqa gaplar chiqmaydi. Chunki hammasi payg'ambar alayhisolatu vasallamga borib ulashadi, u zot unaqa ishlarni qilmaganlar. Hozirgi kunda ko'pchilik takror-takror so'rashadi Chechenistonda bo'layotgan zikrni. Chunki televizor ulab qo'yilgan, hamma ko'ryapti, butun dunyo aylantiryapti shu narsani. Bu qanaqa? Yo unga qo'shilmaydi, yo bunga qo'shilmaydi. Ko'pchilik bo'lib doira shaklida aylanishadi. Bir sekinlaydi, bir tezlaydi, bir yuguradi, bir yo'rg'olaydi, bir oddiy qadam tashlaydi. Yana har xil harakatlari bor degan mulohaza juda ko'p odamlardan so'ralyapti. O'zi aslida Chechen xalqi musulmonlari Qodiriyya tariqatida. Ularni o'sha Chechenistonda zikrni yo'lga qo'ygan katta shayxlari xo'p Kunta Hoji Kishiyev degan odam bo'lganlar. O'sha yerda odamlarga zikrni boshqalarni o'rgatib, ko'p odamlarni dinga chaqirib, da'vat qilib, aytishlaricha ingush xalqi o'sha Kunta Hojini va u kishini shogirdlarini da'vati asosida islomga kelgan ekan. Ingushlar juda ham bir jangovar xalq ekan, uncha-muncha gapga quloq solishmas ekan. Kim borib ularga bir ishiga aralashsa, boshqa qilsa, shu qilishdan o'tkazib qo'yavorar ekan. Unaqa gapni cho'zib o'tirishmas ekan. Shunda o'sha Kunta Hoji o'zini muridlari bilan bir biz ham xo'p, Hindistonga boraylik, nima gapkin desa, odamlar hammasi yo'lini to'sgan ekan. Ular unaqa sizga o'xshaganlarning hurmatini qilmaydi. Kimki borsa tirik kelmayapti u yoqdan. Ha Allohni o'zi bir yo'l berar, qani boraveraylik deb borib, o'sha zikr bilan, odob bilan, shariat bilan muomala qilganlaridan keyin haligilar oldin achchiqlari chiqqan bo'lsa ham, keyin bitta ikkisi yaqin kelib, sekin-sekin hammasi musulmon bo'lib ketgan deyishadi. Ana o'sha odamdan hozir demak, ta'lim tarbiyani, tariqatni olishgan. Hozirgi zikrlarini o'zlaridan so'rasangiz ham, bizga shunaqa o'rgatishgan deydi. Hozir endi juda ko'p davlatlardan katta ulamolar kelyapti, boshqalar kelyapti. Ular ham ko'rib hayron qolishadi. Shunda o'sha yerda ulamolar kengashini raisi bor, Hoja Ahmad Qodirov degan. Bu o'sha Ramazon Qodirovning otasi Ahmad Qodirovning amakisining o'g'li, amakivachchasi. Hozir qarib katta yoshga kirgan inson, ulamolar kengashining raisi. U kishi o'shanaqa zikrlarini boshlashdan oldin mehmonlarga tushuntirish gapini aytadi. Aziz mehmonlar, hozir zikr bo'ladi.
Bu zikir bizi özümüzni o'rganib qolgan odatimiz bo'yicha bo'ladi. Biz ota-bobolarimizdan shuni qabul qilib olganmiz. Shuni o'zimizga ep ko'rganmiz. Sizlardan iltimos, bizni to'g'ri tushuninglar. Boshqa dalil yo'q, boshqa yo'q. Sizlardan iltimos, bizni to'g'ri tushuninglar, mana shuni qilib kelganmiz, yana qilmoqchimiz. Deb turib, ancha tushunish gaplarini gapiradi-da, keyin zikrlarini boshlashadi. Ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak televizorda. Bitta o'zlarini rahbari bo'ladi, chetda turadi. Qo'lida uzun tayoq bo'ladi. O'sha tayoqqa qarab harakat qilishadi. Tez yugurish bo'lsa, o'sha tayoqdan buyruq keladi, ishora bilan sekinlashga ham, o'rtacha yurishga ham, to'xtashga ham va yana boshqa. Zikr uchun alohida binolar qilib qo'yishgan. Binolar doira shaklida, o'sha yugurishga to'g'ri bo'lishi kerak. Tepalari ham o'sha doira shaklida. Juda ham yerini qattiq qilgan, chunki tepganda yer zirtib ketadi. Haligi ko'p adasli odam sakraganda, oyog'ini yerga urganda juda ham qattiq nima bo'ladi. Ana shu holat. Bular ne demak? O'zlariniki, boshqa hech qayerda yo'q bu gap. Mana o'tgan may oyining oxirida ham katta xalqaro konferensiya bo'ldi. Shunda ham o'sha zikrlari bo'ldi. Mani yonimda o'tirgan Al-Azharni ikkinchi odami doktor Hoshim meni quloqimga pichirayapti. Shayx, bularni qanaqa deb tushunamiz? Aytdim, bularni amakilari tushunadi deydi. Ular tushunyapti. Keyin o'ylab turib, meni fikrimcha bular shu yangi islomni qabul qilganda shunda o'rganishgan bo'lsa kerak. O'zlarini qandaydir odatlari. Ha shu. Lekin buni o'shunday tushunish kerak. Ular qilyapti, zikr deb nima qilgan? Yaxshi gap. Lekin biziki haligi gap. Biziki cho'ka tushib, qiblaga qarab, boshini egib, ichida maxfiy zikr qilinadi. Endi zikr jahri, maxfiy bo'lib, biz maxfiysini tanlabmiz. Bizning tariqatimiz shu ekan. Anaqa harakatlardan xoli ekanmiz. Endi gap zikrni vaqtiga keladi. Qanaqa vaqtda zikr qanday bo'ladi? Avvalo, ma'lum bir vaqtlarda zikr qilish to'xtatiladi. Mumkin emas. Misol uchun tahoratxonaga kirganda va shunga o'xshagan, shunga o'xshagan holatlarda zikr qilib bo'lmaydi. Yana bittasi imom jum'ani xutbasini qilayotganda ham zikr qilib bo'lmaydi. Xutbaga quloq solish kerak, uni ma'nosiga e'tibor berish kerak. U vaqtda birovga yonidagi o'tirganga jim tur yoki qimirlama deyish ham ortiqcha tushadi. Shuning uchun bu vaqtda ham zikr qilinmaydi. Qolgan vaqtida zikrni ruxsati bor, lekin alohida qilinadigan zikrlarni iloji boricha afzal paytlarda qilishga tavsiya bor. Vaqt ma'nosida. Misol uchun tong chog'i, sahar chog'i juda ham yaxshi vaqt hisoblanadi. Qur'on tilovat qilishga ham, zikr qilishga ham eng munosib vaqt deyiladi. Rasul akram alayhisolatu vasallam marhamat qilib aytganlar, barakatu ummati fi sahuriha. Mani ummatimni barakasi sahargezligida. Shuning uchun u zoti va barakot sahobalarga ham tavsiya berar edilar. Bir ish boshlasalar, saharda bomdoddan keyin boshlashardi. Tojir sahobalar tijoratlarini karvonlarga yuklab, bozor tarafga, boshqa yurtlarga jo'natadigan bo'lsa ham, sahar jo'natishardi. Hozirgi kunning saharlik vaqtlari ham eng barakotli vaqtlar. Ana boshqa vaqtda ham Rasul akram alayhisolatu vasallamning tavsiyalari saharni nimasi? Fursatini g'animat bilish borasida bo'lardi. Alloh taolo Qur'onda shu mu'min musulmonlar zokirlarni maqtovida auzubillahi minashaytonir rojim va bil asharihum yastagfirun. Ular undoq fazilatli zotlar, bundoq fazilatli zotlar deb turib, saharlarda ular istig'for aytadilar. Astag'firullohni saharda ko'p aytadilar. Demak, sahar chog'i zikr uchun nihoyatda qulay, yaxshi. Namozi ham shu, qiroati Qur'oni ham shu, hammasi yaxshi. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, hozir bizda turmush tarzi bir oz o'zgarganligi oqibatidami
Adamlar keçesi uxlamay, saharga uxlashga o'rganishmayapti. Keçesi 12'de ham sanqib yurishgan bo'ladi. Bomdat vaqti kelganda nega uyqusi kelib, chala bula o'qiydi bomdatda, yoki o'qiy olmasa uxlab qolyapti. Bunaqa bo'lmaslik kerak. Bomdatdan vaqtida turib, iloji bo'lsa ertaroq turib, o'sha bomdatdan vaqtidan oldin istig'forni ko'proq aytib, bomdatni o'qigandan keyin o'sha o'tirib, oyog'ini yozmasdan zikrlarni qilib, kun chiqquncha turish fazilatlidir. Hamma ulamolar ittifoq qilgan, bomdatni o'qigandan keyin quyosh chiqquncha bo'lgan vaqtda uxlash makruhdir, mumkin emas deyilgan. Quyosh chiqqandan keyin 2 rakat shuruq namozini o'qib, keyin mayli uxlasa, demak haligi fazilatdan bebahra bo'lmaydi, ko'pgina barakotlarga ega bo'ladi. Ulug'larimizda shu holdan bo'lgan. Ato ibn Abu Rabah o'zlarining davrlarida juda katta tobiinlardan bo'lgan olim zotlardan bir karvonda ketishayotganda cho'lda karvonning yo'lini bir gala sherlar to'sib chiqib qoldi. Sher, arslon. Shundoq odamlar bilan arslonlar bir-biriga qarab qimirlamay qoldi. Kim qimirlasa shunga arslon o'zini otishi xavfi turibdi. Turishaveribdi, ular ham bular ham turavergan. Tong otganda keyin sherlarning kattasi burilib yurib ketganda orqasidan boshqalari ergashgan. Shunda hamma apil-tapil o'tirgan joyida boshini qo'yib boshlaganda Ato ibn Abi Rabah radhiyallohu anhu yana qiblaga qarab zikrda davom etganda shogirdlar kelib, ta'sir juda qattiq charchab ketdingiz, biroz yon boshlab olsangiz desa, nima deyapsan sen? Hozir sahar vaqti, qanaqa yon boshlaydi odam? Deganlar. Ana mana shu narsani biz yaxshi o'zlashtirishimiz kerak, fursatni g'animat bilishimiz kerak. Shunga o'xshash Muharram oyini birinchi 10 kunligi ham zikrning eng qulay fursatlaridan hisoblanadi. Va mana shunga o'xshagan bir qancha vaqtlar bor. Haligi vaqtlarni demak zokir yaxshi tartibga solib, ana shu vaqtda ko'proq zikr qilish foydam bo'lishi kerak bo'ladi. Shuningdek makonda ham masalan Haramayinda, Makka-i Mukarramada, Ka'ba, ya'ni Haram-i-Sharifda, Masjid-i-Nabaviyda shunga o'xshagan joylarda zikrlar qabuli ko'p, savobi ko'p, ajri ko'p. Masjidlarda shunga o'xshagan yaxshi makonlarda zikrni ko'proq qilishga o'tish kerak bo'ladi. Bu ham o'sha mashoyixlarimizni, kattalarimizni zikrni yo'lga qo'yish paydan yurganlarga qilgan nasihatlari, ko'rsatmalarini demak turlaridan hisoblanadi. Shuningdek yana o'sha zikrni demak qilayotgan odamlar qilayotgan zikrini yaxshi o'rganib, vaqtini, shaklini, talaffuzini hammasini yaxshi o'rniga qo'ygan bo'lishlari kerak. Ana o'shanda demak zikrni hamma shartlarini vujudga kelsa, undan ko'zlangan maqsadga erishish, ana insonni qalbini demak poklanishi, murodga va maqsadga yetish demak ehtimollari ko'payadi. Shu bilan birga mo'min musulmon banda zikr qilaman, zikr yo'lida yuraman deyish niyati bilan birga kamida azgina vazifasi bo'lishi kerak. Azgina. Qadimda shunaqa bo'lgan. O'sha ulamolarni oldiga kelib, ta'sirmanga vazifa bering deb bir og'iz. Misol uchun bomdatdan keyin Qulhuvallohni umr marta o'qib qo'yasan. Shuni o'sha olib mahkam yurishgan falonchidan men vazifa olganman. Vazifamni bajaraman deb har kuni bomdatdan keyin o'sha vaqt ajratib o'tirib shuni o'qib yurgan. Kimgadir yana holatiga qarab, vaziyatiga qarab mashoyixlar yana bir narsani aytishgan. Ana eng kam miqdordagi wirdi vazifasi har bir odamniki bo'lishi kerak. Undan ko'pi
insonning himmatiga qarab, imkoniga qarab, o'zini rag'batiga qarab ketaveradi. Uni ulamolarga maslahat qilib, shayx bilan maslahat qilib, haliga ko'paytirish, yana Allohga yaqinroq bo'lish istagi hammasi bo'lsa, u bo'laveradi maslahat bilan. Lekin ommani gapirganimizda har bir insonni hech bo'lmasa azgina vazifasi bo'lishi kerak. Kamgina vazifasi bor, ana shuni qilib yursa, doim Allohga bog'lanib turadi. Doimo Alloh uni ko'rib bilib turganligini yodida tutib turadi va katta xayr barakalarga sabab bo'ladi. Ana o'sha ma'noda demak, tasavvuf ilmida virdlar degan tushuncha bor. Virt degani mana shu har bir zokirga beriladigan zikr bo'yicha vazifalar hisoblanadi. Bu vazifalar qandoq bo'ladi, qandoq tartibga solinadi? Bularni inshaalloh kelasi suhbatlarimizda bayon qilishga harakat qilamiz. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni zikrni turini yaxshi tanlashni, vaqtini yaxshi tanlashni, makonini yaxshi tanlashni, qalbimizni pokiza bo'lishini, pok bo'lgan qalblarda Allohning muhabbatidan boshqa muhabbatga joy qolmasligini nasib etsin. Doimo xayr barakali va davom bo'lib, Allohning roziligini topib, qiyomat kunida o'zining jamoliga muyassar bo'ladigan bandalardan bo'lishimizni nasib etsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya